Bir kitobda shunday ma'lumot bor ekan. Imom Azam 40 yil davomida har kecha Qur'onni xatm qilgan ekanlar. Lekin hadislardan birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Qur'onni eng kamida 3 kunda xatm qilish mumkin deganlar. Men o'qigan kitobdagi ma'lumot haqiqatga qanchalik to'g'ri? Dar haqiqat bunga o'xshagan ma'lumotlar Imom Azam rahmatullohi alayhidan boshqa azizlarimiz haqlarida ham va boshqa bir qancha kitoblarda ham mavjud, xalq orasida ham mana shu ma'noda demak savollar tez-tez uchrab turadi. Hatto ba'zi bir savollarda bu yerda zikr qilingan 40 yil davomida har kuni Qur'onni xatm qilib turish, demak har kechada Qur'onni xatm qilib turishni ustiga bir oyoqlarida turib degan izofani ham qo'shadilar. Ya'ni Imom Azam 40 yil davomida har kecha bir oyoqda turib Qur'onni xatm qilganlar degan ma'noni ham aytadilar. Albatta, ko'pchilik ushbu savol egasi muhtaram tinglovchimiz kabi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Qur'onni 3 kundan kamda xatm qilishga ruxsat bermaganlarini bilmaydilar ham. Shuning uchun 40 yil davomida har kecha Qur'onni bir oyoqda turib xatm qilishni baholashda ikki qismga bo'linadilar. Bir taraf bu ulug' bir fazilat ekanligi, har kuni har kecha Qur'onni xatm qilish 40 yil davom etishi Imom Azamni ulug' bir zotligiga yana bir dalil ekanligi. Haligi bu savolda kelmagan qo'shimcha uning ustiga bir oyoqda turib xatm qilishlari yana ham bir katta mo'jiza kabi ko'rinadi. Boshqa birlari esa bu narsa yolg'on bo'lsa kerak, undoq bo'lsa kerak, bundoq bo'lsa kerak, bu narsani qilib bo'larmidi degan shak shubhada ham bo'ladi. Lekin biz har bir narsani Qur'oni Karimdan, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlaridan va voqelikdan kelib chiqib olishimiz ayon bo'lgandan keyin bu ma'nodagi gaplarni boshqacha bir muolaja qilishimiz mumkin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning huzurlariga Abdulloh ibn Amr ibn As nomli sahobai kiram radhiyallohu anhu kelganlar. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu o'zlarining ibodatga o'ta o'chliklari bilan nafil ibodatlarni juda ham ko'p qilishlari bilan tanilgan zotlardan hisoblanadilar. U kishi yoshlik paytlaridan mana shundoq obodlikka o'zini urgan zotlardan edilar. Hatto yoshlik chog'larida otalari buyuk sahobiy Amr ibn As radhiyallohu anhu u kishini uylab qo'yganlarida kelinga ham qaramasdan kechasi bilan namoz o'qish ila avora bo'lganlar. Ana shunda kelinning qarindoshlari tarafidan payg'ambar alayhissalotu vassalomga shikoyat qilingan va payg'ambar alayhissalotu vassalom u kishini chaqirib ta'lim, tanbeh berganlar va ibodatni, ya'ni kechasiga ibodatni, nafl roza tutishni tartibini o'rgatib, uzluksiz bardavom bo'lmasdan, balki ma'lum bir muddatda qilib, qolganida demak hayotdagi shu o'zini oilaviy burchini ham bajarib yurishlari lozimliklarini tushuntirganlar. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu xuddi mana shu ruhda Qur'onni xatm qilishga ham ishqibozliklarini, rag'batlari buyuk ekanligini payg'ambar alayhisolatu vassalomga arz qilganlar. Har kecha Qur'onni xatm qilishga qudratlari yetishdi. Bu kishi uchun u narsa oson ekanligini aytib, izn ruxsat so'rasalar ham payg'ambar alayhisolatu vassalom ko'nmaganlar. Ikki kechaga ruxsat so'rasa ham unamaganlar va eng kami 3 kun bo'lishligini qattiq ta'kidlaganlar. Shu bilan birga mana shu 3 kundan kamda xatm qilinadigan bo'lsa, Qur'onning haqqi ado etilmasligi, shoshilish oqibatida noto'g'ri o'qishlik, harflarni joyidan chiqara olmaslik va shunga o'xshash kishiga malol kelish omillari ham borligini eslatib qo'yganlar. Shuning uchun ulamolarimiz, fuqaholarimiz xatmi Qur'on to'g'risida so'z ketganda albatta
3 kundan kamda xatm qilmaslik kerakligini uqtiradilar. Mana shu hujjatlik, dalillik shariat ahkomlariga kirib o'rnashib qolgan barcha ulamolar ittifoq qilgan demak hukmdir. Ana shunga binoan Qur'oni Karimni eng kamida 3 kunda xatm qilish mumkin. Undan ozga ruxsat yo'q. Ammo bu savolda muolaja qilayotganimiz Imom Azam rahmatullohi alayh 40 yil davomida uzluksiz har ko'chada Qur'onni xatm qilib borganliklari va shunga o'xshash yana boshqa ulug' kishilarimiz haqida ham mana shu gap borligi ba'zi bir vaqtda bundan ham o'tib bir kechada bir emas bir necha marta xatm qilish to'g'risidagi ma'lumotlarni o'rganadigan bo'lsak, ular ko'proq ulug' kishilarning manoqiblari, ya'ni fazilatlari, ularning ana shunaqa yuqori darajadagi zot ekanligini maqtash uchun yozilgan kitoblarda keladi va mana shu aytilayotgan gapning hujjati, dalili ko'rgan, bilgan, rivoyat qilgan odamlarning ro'yxati ham ismlari ham zikr qilinmaydi. Ko'proq muxlis kishilarning, shogirdlarni, o'zlarining ustozlari, o'zlarining peshvolari haqida mubolag'alik tarzda aytgan gaplar qatoridan o'rin oladi. Bunga o'xshash savollar ko'proq xalq ichida ham takrorlanib turishini avval ham aytdik va shunga har kechada xatm qilishga bir oyoqda turib degan ma'noni qo'shilishini ham aytib o'tdik. Ana shu paytda ko'proq biz savol beruvchilarni bir oz koyimiz ham, chunki Imom Azamga o'xshash buyuk mujtahidlar Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarini ipidan ignasigacha o'rganib chiqqan zotlar va butun umrlarini mana shu g'oyani tatbiq qilishini, Qur'oni Karim, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlari, hadislarini musulmonlar hayotiga tatbiq qilish bo'yicha peshvo bo'lgan zotlar o'zlariga Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatiga xilof ish qilishni ravo ko'rmasligini aytishimiz lozim bo'ladi. Albatta, bunday ishlardan payg'ambarimiz qaytarganlar va buyuk imomlar ham u qaytarig'dan o'zlarini shaxslarida tatbiq qilishi payg'ambarimizning ko'rsatmalaridan chetga chiqishi bizni tasavvurimizda mumkin emas. Nima uchun endi bir oyoqlab o'qish kerak ekan? Nima uchun endi har kecha bu narsa bo'lishi kerak ekan? Aql voqelikdan kelib chiqqanimizda shu narsani o'zi mumkinmi? Bir kechada xatm qilish mumkin. O'zini qiynab, qiroatni haqqini ado etmasdan kamchiliklarga yo'l qo'yib qilish mumkin. Bir kun mumkin, 2 kun, 3 kun, 4 kun, lekin 40 yil davomida uzluksiz bu narsani bo'lishi, demak odamni sunnatga xilof ravishda bardavom 40 yil harakat qilishini anglatadi. Bu esa Imom Azam rahmatullohi alayhiga o'xshagan zotlar uchun mutlaqo to'g'ri emas, chunki ular sunnatga xilof qilmaganlar, o'zlari sunnatga to'g'ri amal qilish bilan birga butun xalqni, musulmon xalq ommasini sunnatga amal qilishga da'vat qilib umr kechirgan odamlar. Demak, bunday kishilarga aytadigan gapimiz shuki, Imom Azamni sunnatga xilof qildirish bilan obro'sini orttirmaydik. Ya'niki uni orttirib ham bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlariga xilof qilib obro'y ortadi degan fikrda bo'lsak, mutlaqo noto'g'ri fikrda bo'lamiz. Shuning uchun aziz ulamolarimizga, buyuk mujtahidlarimizga, mazhab boshilarimizga va xususan Imom Azam rahmatullohi alayhiga bundoq gaplarni nisbat berish odobdan bo'lmaydi. Bu kabi to'qima gaplar orqali Imom Azam rahmatullohi alayhiga obro' olib bera olmaymiz, balki tushungan kishilar ichida u kishini sunnatga xilof qilgan ekanda degan xayolga olib kelib qo'ymasligimiz kerak. Shuning uchun bunaqa narsalardan ehtiyot bo'laylik. Ulamolarimizni maqtashda haddan oshirib ularni o'zlarining yashab o'tgan g'oyalariga teskari narsani ularga nisbat bermasligimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bo'lishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.